Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hamidulla vatandoshlar, Moskva, Toshkent, Toshkent, Moskva. Navbatdagi reysli avtobusimiz. Inshaalloh, mana dushanba kuni reysli avtobusimizda kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekranga ishonchlidan qamalni qo'yib qo'yganmiz. Akalar, ukalar, opalar, singillar haftada 4 marta dushanba, seshanba, payshanba hamda juma kunlariga shunaqa sifatli reysli avtobuslarimiz bor. Dushanba hamda payshanba kuni reysli avtobusimizda kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, Orenburg, Samara, Penza, Rezan shaharlarida Moskvaga Sankt-Peterburgga ketsanglar bo'ladi. Hamda seshanba juma kuni reysli avtobusimizda Orenburg, Kazan, Nizhnekamskiy, Nabirjniy Chili, hamda Nizhniy Novgorod, Chebuksary shaharlariga, Vladimir shaharlariga kimda-kim shunaqa sifatli avtobusda ketmoqchi bo'lsa, yoki qaytmoqchi bo'lgan fuqarolarimizga ham bemalol ekranda rossiyskiy nomerlarimiz ham bor. Bemalol telefon qilinglar, bog'laninglar, do'stlar. Tanlovda adashmanglar.